Akalar endi sizlar 2 milliongami, 2,5 milliongami drablikka olib turib, umuman pullaringiz tushib qolmaysizlar. Chunki mana shunday pichoqlariga 6 oy garantiya. Ha, motori keladigan bo'lsak, 2 oy garantiya beradigan joyteki ham garantiyani ham og'zaki emas. Mana shunday pechatlar bilan qo'yib, aka sizga mana garantiya bersa, ha bunisiga nima deysiz akalar? Endi bu videodan keyin hamma shu Ilg'or drablikasidan oladi. Bugun men Farg'ona viloyati Bog'dod tumani kiyamman. Bu drablikka sifatini ko'rib borib, o'zim ham maza qilib Eng qizig'i bu yerda 3 xil pichoq ishlatilayotgan. Jiguli Mahavik, Quyma Mahavik, Listan xohlagan holatda chiqarib berishar ekan. Menga yoqqan tomoni pechat akalar. Pechat nima deyapti? Sizni mahsulotingiz sifatini tasdiqlash uchun sizni pulingizni garov desa ham bo'ladi-da. Shu pechatga bitta lak bosib qo'yib, uncha drablikka bunday og'zaki beradi-ku, lekin pechatlar qo'yib garantiya bermaydi. Akalar, bu yerda drablikkalar narxi ham ancha arzon ekan, sifatidan ko'ra narxidan ko'ra sifati ham ancha ustun ekan. Hozir bu yerda men sizlarga uncha drablikka chiqarib bermaydigan paxolli, xolos qamish deysizmi, shu ko'k mahsulotlarni chiqarib beraman. Eng qizig'i bu yerda shu duku deydimi, mo'ynaqa apparatdan bor ekan, soatiga 300 kg, 400 kg atrofida chiqarib berar ekan. Akalar, usta akamiz mehnatini qadrlab bitta lak bosib turing. Hozir men sizga shu drabliklar to'g'risida to'liq ma'lumot berib o'taman. Akalar, endi sizlar shu drablikdan olmasalaring bo'lmaydi hamda. Qarang, sizlarga pechatlari bilan yozma tartibda garantiya bersa, endi yana nima qilib berish kerak aytinglar-chi. Bo'lmasa biz videolarimizni boshlaymiz, videoni oxirigacha ko'rib turing. Assalomu alaykum Nurullo aka. Siz charchaysizmi? Akamiz Nurullo aka, mana shu Ilg'or drabliklar chiqaruvchi inson. Aka kelib zavotingizga xursand bo'ldim. Men obunachilarimga shu pechatlarni qo'yib turib, yozma tartibda garantiya berar ekansiz. Bu to'g'risida hozir ma'lumot berib o'tamiz. Xo'p, Nurullo aka, bu drablikani xudo xolasa men obunachilarim oladi, chunki sifatini ko'rib o'zim tavsiya qilaman. Zo'r. Xudo xolasa aka, apparat uyaltirmaydi, garantiyasini yozib beramiz aka. Sizga xudo xolasa rahmat aytib telefon qilishar ekan. Xursand bo'ldim. O'zim kelib turib atmosferani ko'rib xursand bo'ldim. Xo'p, aka, bu yerda drabliklarga necha xil motor ishlatasiz? Tish shu to'g'risida ma'lumot berib o'tib ketaylik. Hozir aka, drablikamizga 3 xil pichoq qo'yyapmiz. 3 xil pichoq, xo'p. Bu birinchisi Quyma Mahavik. Quyma Mahavik kishi nechta bo'ladi? 24 ta bo'ladi. Malatka o'ylari bilan 24 ta bo'ladi. 24 ta, xo'p. Bunisi 18 talik, bu listan bo'ladi. Sal yaqinroq ko'rsating. Listan bo'ladi. 6 lik listan bo'ladi. Aha. O'sha kuydirilgan segment bo'ladi, qalamdan. Nechta? 26 ta? Bu 18 ta. 18 ta. Xo'p, bunisi-chi? Bunisi 24 talik, o'sha Moskva Jiguli Mahavik. Eng yaxshisi bu. Hozir sizdan qaysi birini ko'proq so'rayapti obunachilarga? Hozir Mahavik so'rashadi. Mahavik, Jiguli Mahavik so'rayapti. Mahavik sotamiz, Mahavik sotib beramiz. Shundan so'rashadi hammasi. Xo'p. Motori qanaqa ishlatyapsiz aka hozir? Motor endi hozir Ariol qo'yapsiz. Har xil firma kelib qolyapti. Orada bir xil payt kelmay qoladi, boshqalar o'zgarib ketib qolyapti. Hozir lekin bari ishonchli hammasi. Ishonchli aka. Tekshirib biz masalan biz motorlarni ham birinchi oldin ochib ko'ramiz. Tekshirib keyin olamizda uni. Ishlatib ko'ramiz. Zo'r. Yaxshi. Hop, keyingisi setkalar ekan aka. 4 xil setkasi bor aka. Hop. Bunisi o'sha kepak qilib beradigan, bunisi yorma, bunisi qo'ybob, olbob setkasi. 4 xil setkalar ham qalin ekan aka. Setkalar ham razmerini o'zgartirib beraveramiz xohishiga qarab. Menga sal yiriroq, zo'r yiriroq, mayda desa mayda. Narx o'zgarmaydimi? Narx o'zgarmaydi aka, o'zgartirib beramiz. Chetga bitta lag bosib qo'yasiz. Xo'p, bu yerda aka necha xil drablikka chiqadi hozir? Hozir aka 2 xil drablikamiz bor. 2 xil drablika. Universal u ham? Universal aka u ham. Yaxshi. Sifatini ham bitta ko'rsatingda. Bu yonboshlasa ham bo'lar ekanda aka. Bu apparatimiz hozir mana. Bitta olib chiqib ko'rsatay ekan. Kak aravaga o'sha ketaver ekanda. Yetalashga ham ayollar ham bemalol ishlataveradi aka. Eng qizig'i akalar xildiragini ko'ringlar, nima deyapti? Baloni ham o'sha katta aka aka. Baloni ham ikkita pachimlikli, o'sha yaxshisi. Ikkita pachimli, yaxshisi, haligi shag'al joydan ham ketaveradi. Shag'al joydan ketaveradi. Bir yotkisi ham ishlatilaveradi aka. Yonboshlatma ham keladi. Poyalar chiqargani qulay, makka poya, xolotlar chiqargani qulay bo'ladi. Yonboshlasi pasayadi bo'yi. Xo'p aka, videolarda ko'rganman, gaz balondan yasayotganlar aytib ko'rsatib beringchi, mana shu qoni rostdan ham gaz balonmi? Gaz balon aka. Bitta olib keling operator, buni ko'rsating mana. Qalinligini qarang aka. Bu gaz balonni yaxshi tomoni aka, chirimaydi buncha-munchaga, chirimaydi. Baquvvat narsa bo'ladi bu. Choki ham yo'q-da. Choki ham yo'q. Haqiqatda mana. Jiguli Mahavik qo'yilgan, sifatli gap yo'q. Tagiga konteyner material ishlatamiz. Konteyner material chirimaydi uncha-munchaga, chirimaydi bu konteyner material. Keyin kraskasi ham yaxshiroq bo'ladi buniki. Konteynerda o'zining kraskasi bo'ladi-yu. 2 slogida endi kraskasi. Konteyner kraskasining ustida yana biz qilamiz zo'r. Qalinroq. Oyoqlari ham baquvvat aka, qarang. Yaxshi, zo'r. Oyoqlari ham yaxshisidan qo'yilgan. Zo'r. To'q ko'rsatib turadigan ham bor ekan. Aka, setkasi maydan tushadimi? Bitta setkasi ichidan tushadi aka bularni. Sizniki nimaga tashqaridan emas aka? Bu qalinligi uchun aka ichidan tushadigan qilganmiz-da. Oson lekin. Oson aka, tushishi ko'rsatib qo'yay mana, oson tushyapti mana. Bo'ldi aka. Tushdi mana. Sirazi olinishi ham mana. 1 2 3 deganda bo'ldi ekanda. Bu ham oson aka. Plotniy tushadi-da bu. To'q ko'rsatib turadiganlari bor aka. To'q ko'rsatkichlari bor aka. Motorda o'zida ham bor. Biz bu yerga
o'ziga ham qo'yamiz. Chunki aka, Aha. hozir motorning o'zidagi Ha. yurgizganda ishlaydi. Ha? Bu hozir tok suqib turib, ana tok nechiligini ko'rasiz. Ha, tokki suqilgan holatda ko'rib turadi. Yurmas Ko'rib turadi. Yaxshi ekan-a? Ko'pchilik shu bug'doy makka chiqaradi. Bunday qarasa o'zi tok pasayib ketadi. Pasayganda sekin zaslonkani qisqartirib qo'yadi. O'shanga ham ko'rgani udobniyda. Ha, bunday qaramaydi. Qaramaydi. Zo'r. Ko'rinib turadi. Gapi zo'r aka. Hop, keyingisi aka meni mono narsa ham menga qiziqtirdi aka. Mono apparatingiz. Bu aka mini tegirmonda. Tegirmonda. Hamma narsani chiqaraveradi. Universal aka. Buni ham bir 4 xil, 5 xil setkasi bor. Yo'q-a? Xohlagan razmerda qilib beraveramiz. Buni haligi mayin holatda qancha kilo chiqaradi? Mayin holatda 100 kilo atrofida chiqaradi, 100 kilo. 2 kilo setkalar. 100 kilo. Setkada 100 kilodan oshadi lekin. Oshadimi? Hali birlik shunaqa setka bo'lsa, 2 kilo setka bizni Chorvadolar 2 kilo setkamiz yaxshi-da. O'zi un holatda qo'yapti, mana ko'ring aka. Kukun qilib yuborganda. Mana shu ham bo'laveradi. Sep bergan o'tib ketmaydi. O'tib ketmaydi, zo'r. Yaxshi. Faqat don chiqaradi bu. Faqat donga moslashgan. Keyin aka bitta nima qilib berdik, yasab berdik, shakar nima qilib pudra qilar ekan. O'shanga ham yasab berdik, pudra qilib berdik shakarni. Yo'q-a? Shakarni bemalol kukun qilib pudra qilib berdik. Agar videolarni so'rasa tashlab beraveramiz bunaqa. Gap yo'q. Shakarni pudra qilib. Sifatli gap yo'q. Aka endi buni garantiya to'g'risida bitta ma'lumot beraylik. Garantiyasi aka. Qana berasiz garantiya? Garantiyasi yozma ravishda bo'ladi. Pechatlarimizni bosib, garantiyali o'sha firmamizning nomi bor. Olingan chislasini qo'yib, olingan chislasi qo'yiladi. Motoriga 2 oy garantiya beramiz, pichoqlarga 6 oy garantiya beramiz. 6 oy garantiya beriladi. Zo'r. Mashina olib ketadi olgan odam. Ha, berib yuboramiz, qo'shib berib yuboramiz. Ilg'or garantiya. Ilg'or aka. Gap yo'q. Lochin Leader Metalda o'zi nimamiz firmamiz firma nomidan garantiya beriladi. Zo'r. Garantiya beradi. Bu ham endi kuzatuvchilar uchun-da. Ha, ishonarli bo'lish. O'zi shunday ham aka, bu bo'lmasdan oldin ham garantiya berardik. O'sha og'zaki beradi-da. Og'zaki berardik, lekin qilib berardik o'sha nimasida. Qilib beriladi. Sizdan babi bu texnika to'g'ri buzilishi mumkin, babi qilib beriladi. Endi bu oluvchi bilan siz o'rtangizda ushlab turadigan narsa-da. O'shada. To'g'rimi? Shunaqa saqlab qo'yish. Ertaga masalan odamlar ham har xilda. Masalan, sizdan 1 yildan ketin olib turib, aka 2 oy bo'ldi desa ham endi siz u ham isbotlamaysiz, ham isbotlaysiz. 6 oy bo'lganini qilib berdik ekan, 6 oy. 6 oy. Motorni kuydirib kelibdi, 6 oy. Endi u o'zi avtomatimizda almashtirib qo'yganda, biz qo'ygan avtomatni o'rniga boshqa avtomat qo'yib qo'ygan. Tashlab yuboryapti avtomat deb. O'zi to'kidan bo'lgan ayab. 6 oy bo'ldi deyapti. 6 oy degan so'ng sizga garantiya dedi. Bo'ldi aka, qilib beramiz dedim. Avtomatni qarasam, avtomat 32 lik avtomat qo'yib qo'ygan. Biz bunga 16 lik qo'yamiz. Ishlanishga tashlash uchun. Yaxshi. Xo'p, bo'lmasa aka, bularni bir narx-navo to'g'risida bitta ma'lumot beraylik aka. Narxlari aka, qaysi drabilka nechi pul? 1.900 dan boshlanadi mana bu yoqda. Mana shu 1.900. Motor nechi kilovat? Motori 6.5 kilovat yozilgan o'ziga, lekin 4 kilovat chiqadi. 4 kilovat chiqadi. Tishlari qanaqa bo'ladi? Tishlari mana bu 6 listdan qilingan. 6 listdan bo'ladi. Yaxshi. 1.900 ming so'm. 1.900 ming so'm joyimizdagi. Hop, keyingisichi? Bular ham bir xil hozir. Aha. 1.900 keyin mana 2.300.000 so'mligi bor. Bu ham 6.5 kilovat yozilgan, pichoqlari maxavik bo'ladi. Jiguli maxaviy. Ha, Jiguli maxaviy. Xohlasa Jiguli, xohlasa quyma qilib beramiz. Quyma qilib berasiz. Zo'r. Buni narxi aka 2.300.000 so'm chiqyapti hozir joyimizda. Joyimizdan 2.300.000 so'm. Buni xohlasa mana busi yo'g'idan ham bor, u ham bir xil narxi. Xohlasa shu yoqdan ham pichoqlar. Ikkalasini ham qilib berilaveradi. Plus 1.900 bilan 2.300.000 ekanda, 2 xil dirhamga. Ha, 2 xil dirham. Dastavkasi qanaqa bo'ladi? Dastavkasi kelishilgan hollarda nima qilib beramiz? Kelishilgan holatda bo'ladi. Yaxshi, keyingisichi bu? Mis motorligi bu 2.5 million so'm hozir ko'rsatganim hali. E'tibor ko'rsatganim. Mis motorligi. Mis motor bilan 6.5 kilovat u ham. Faqat mis xolos motor. Buni misligi. Ha, buni misligi bo'ladi. 2.5 million so'm. 2.5 million so'm. Yaxshi, zo'r. Lekin baquvvatligiga, sifatiga gap yo'q. Bunisi aka ancha nimaroqda, bu tikka holatda ishlaydiganda, bunisini ko'rsatmagan yigitda. Ha, ko'rsataylik. Ha, yonida oyog'i yo'q. Ha. Buni ham yetalashga qilib, oyoqlari ham o'sha baquvvatidan qo'yilgan aka. Haqiqatda baquvvat ekan oyoqlari. Oyoqlari ham uncha nima qilib, nozik qilinmaganda. Haqiqiy pulingiz o'zingiz bilan ketadi-da. Xohlasa aka ancha ishlatishlar. Ki apparatni ham og'irligi hamki 70 kilo chiqadi. Og'ir. Bu apparatlar 55 kilo atrofida chiqadi ular. Tortib ko'ryapmiz. Tortib ko'rganmiz endi. Gap yo'q. Nimalarga jo'natamizda? Qirg'iziston, Tojikiston jo'natamiz. O'shanga kargo orqali jo'natamiz. O'shaning uchun kilogramga pul to'laymiz. Shuni tortib ko'rilgan. Tortib ko'rilgan, yaxshi. Aka, xo'p, vodiydagi qancha qo'shiladi dastavkasiga, vohaga bitta aytib keting. Vodiyga 100 mingdan 150 minggacha qo'shiladi. Vohaga 250 minggacha-da, 200 mingdan 250 minggacha qo'shiladi. Yaxshi. Xo'p, hurmatli kuzatuvchilar, xudo xolisa drabilka to'g'risida ma'lumotlar berdi. Endi buni aka bir chiqarib, poxolam deb qo'yganman lekin. Sho'roq poxolam chiqarib beramiz aka. Chiqaradi aka, xudo xolasa. Shart turgan ekan poxolam deb boravdim, men chiqarib bermasangiz bo'lmaydi aka. Hozir aka mana bitta chiqarib beramiz. Lekin og'ir ekan, katta haqiqatdan, qarang. Yetalashganmi? Haqiqatdan og'ir ekan.
Og'ir bo'lsa yaxshida aka, uncha-munchaga surilib ketmaydi. Uni narsa bo'lmaydimi? Balans robkasi. Balans robkasi olinadi aka. Balans robkasi bo'lsa jo'natilmaydi yo'q. Aka, hozir setkada chiqarib berasiz pahol. Mayda setkasida sholipohol chiqarib beradi. Ko'rsating operator. Mayin setkasida sholipohol chiqarib beradilar. Setkasini ko'rsatib bering. Gap yo'q. Bo'lmasa videoni uzmay boshlayveramiz. Bismillahirrohmanirrohim. Ya gap yo'q lekin, ye. Voy. Gap yo'q aka. Bu somonday chiqarib yubordi-yu. Somonlarga tanlamaydi bu. Aka, endi mahsulotingizga ishonasiz, to'g'rimi? Ishonamiz aka, garantiya Yaxshilik uchun tashlayapsiz, yerinmasdan. Aka, to'g'risi, paholi men chaynamaydi aka. bu setkada chiqarganini ko'rmagandim. Nima setkasida? Mayda setkasida aka. Mana. Somonga o'xshab chiqarib tashladi. Slosga bemalol aralashtirib bersa bo'ladi. Bemalol aka, bu somondan farq qolmadi bu. Somondan farq qolmadi. Keyin sholipoholda ham turi ko'pda aka, bir xil sholipohol o'ta mayin bo'ladi. Uni sal bundan ko'ra nimaroq chiqaradi, maydaroq tashlaydi. Maydaroq tashlaydi. Hozir qattiqroq bo'lsa zo'r chiqaraveradi. Zo'r chiqaraveradi. Xullas chiqaryapti. Mana qiynalgani yo'q, tiqilib olmadi. Hozir aka bunda bitta mosh ham chiqarib beradi. Ha, mosh bilan bichanni ham chiqarib yuboravering. Somonni aralashtirib, mix qilib. Bo'ldi aka. Mosh chiqarilyapti, mosh. Hop, bunisi bicha. Juda ham ketdi. Aka, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Hozir aka ko'rayotgan obunachilar tavsiya qilaman, mana shu drabilkadan olinglar. Aka, birinchi marta kelishib oldingizga. Lekin meni shokka tushirdingiz. Apparat aka, xudo xolasa uyaltirmaydi shu obunachilaringiz. Mana shu dahshatda. Qo'rqmay garantiya durasiz aka. Xudo xolasa biz bunaqa siz bekorga yo'q pechat bilan bermas ekansiz-da. aka. Ishonganlikdan ber ekansiz-da. Hozir biz ishonarli qilishimizdan maqsad, masalan, birorta odam olsa, uni qarindoshi ham olyapti. O'shaning uchun ishonarli qilib bizga masalan 1 yildan beri ishlatib turgan odamlar bor. Undan ko'proq ishlatib turganlar ham qarindoshiga tavsiya qilib bizdan olishadi. Ko'pchilik. Endi aka, qarang, siz pechat bermas, pechat yozmasdan ham garantiya bersangiz olaveradi. Akamiz xalq o'ylab turib, to'g'rimi? Pechat qo'yib beryapsiz-da. Yaxshi. Endi bunisida nima chiqaradi? Eng qizig'i bu yerda selusga admin setkasi bor ekan. Shu joyda men ham qiziqdim. Selus qilaman degan odamlarga qo'shib beramiz aka buni. Admin selus chiqaraman deydigan odamlarga admin setkasi bor ekan. Mana. O'ziga moslab qo'yganmiz. O'ziga moslangan-a? Ko'p nimalar yirikroq chiqarib yuboradi-da. Aha. Buni ham yo'li bor chiqarsa bo'ladi, bu setkasiz ham. Endi ko'pchilik bilmasligi mumkin. Buni qo'yib chiqarsa osonroq bo'ladi. Hozir yonboshlatib chiqaraylik, bira. Buni yonboshlatib ham ishlatib beraveramiz aka. Bo'ldi. Hozir yonboshlagan holatda gap bo'lishi mumkin emas. Aka, o'psin dahshati. Silos tayyor aka. Haqiqiy yagivori qotili. Mo'g'araylar. Tagini ham maydalab bor ekan, aka. Joyga olib borib bosib ham qo'yishdi aka, silosni o'zini agarotidagini. Yo'q-a? Videolarni vaqtligamiz aka. Setkasida ham katta ekan-a? Ha, setkada ham aka mayda o'tkazadi-da, yerga o'tkazib yubormaydi bu. Yo'q, buni qaranglar. Bunga aralashtirsalaring tayyorlar. Tayyor, ratsion bo'ladi. Tayyor ratsion bo'ladi-da. Zo'r aka, meni hayratda qoldiryapsiz. Akamiz o'zlari ham kanallari bor, Ilg'ora. Ha, Ilg'or uzli yozsa chiqadi, Ilg'or uzli yozsa chiqishadi. Bundan-da yaxshiroq ma'lumotlar ko'rib olishlari mumkin bo'ladi. Telefon qilishsa aka, videolarni tashlab ham berilaveradi yo kanalimizga kirib ko'rishsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Xo'p, endi shu drabilkada bitta nima chiqarib beramiz? Don. Hozir aka bunda bug'doy chiqaramiz bittasida. Ha. Bittasida yorma qilib makka chiqarib beramiz. Aka, ikkovini teng chiqarsa bo'ladimi? Bo'ladi aka. Men makkani chiqaray. Hozir aka sizga ham bitta ulab beraylik. Men makkani chiqaraman, akamiz bug'doyni chiqaradilar, prosta vaqtdan yutish maqsadida. Lekin drabilga gap yo'q. Hozir bittasiga qop qo'yib qo'ydik aka, bunda
mayin setkasini qo'yib qo'yganmiz. Ha? Hozir 1,5likmi, 2likmi setkasini qo'yib qo'yganmiz. Bu yorma. Bu yorma setkasi. Bo'ldi aka. Yurgizaveramizmi? Aha, bismillah. Bismillahirrohmanirrohim. Оборот olgandan keyin ochaveramiz. Boriga ochib qo'ysangiz ham mayli, boriga. Boriga ochdim. Bitta ko'rsatayinda chiqdimi? Shuni qaranglar mana. Dahshat. Bo'ldi. Qarshi o'ta tez aka. Ha, xudo xolasa yormani tez chiqaradi-da. Men to'xtatdim. Hozir men o'tirpang. Aka gap bo'lishi. Motor qiynalmadi ham? Motor qiynalmaydi aka, yorma setkada tez ko'p ochsa ham bo'ladi. Tepasidan tashlab tursa ham bo'lar ekan bu. Ha, tepasidan qo'shimcha hozir aka ozgina aylanib turadi endi Ha, mayli mana. Mana qaranglar, yorma shakl. Aka necha kilo chiqaradi yorma shaklda? 300 kilo atrofida chiqaradi aka. 300 kilo? Aha. Gap yo'q, 300 kilo. Plus minusi bor aka. Plus minusi bor, to'g'ri. Akam ag'in ham aytib qo'yaptilar. To'kiga bog'lovda aka, ko'proq. Aha. Hozir Endi ozgina o'zi ko'proq chiqarishimiz kerak edi. mayli, natija bo'ladi endi. Mana qaranglar. Shakardan mayinroq, undan yirikroq aka. Mana shu zo'r lekin, mana shu deb bergani ham bo'ladi. Ha, mayin setkamiz ham bor, zakazga qilib berilaveradi u. Kelib qoladi u ham bir Bundan ham mayli bor. keladi. Zo'r. Bu qancha chiqaradi aka soatiga? Soatiga mayda setkasida hozir 100 kilo atrofida chiqaradi. 100 kilodan oshishi ham mumkin. Endi to'kiga bog'liq. To'kiga bog'liq. Zo'r bo'lsa chiqaradi. Plus minus. Ha, plus minus aka. Zo'r. Gap yo'q. Malades aka, gap yo'q. Zo'r chiqar ekan. Bitta olsa tegirmoni kerak yo'q aka. Tegirmoni kerak yo'q. Akalarimiz o'zlari chiqarishadi. Birinchi qo'li bilan bitta ko'rsatib beradi orqa tomoni aka. Birinchi qo'lga chetda ishlab chiqarishadi. Hozir o'zlari- bugun bolalar dam olishdi, o'shanga endi keldi. Bugun bolalar dam olishda ekan, o'zlariga kelib ham bemalol ko'rib ketsa bo'ladi aka. Ketsa bo'ladi aka bitta. Chunki haligi chiqarayotgani, haligi olib sotar ekan degan savollar ham bo'lyapti-da. Yo'q, bu yerda biz asosan birinchi qo'li chiqarishga harakat qilamiz. Ishonchli, sifatli joylarni. Aka 3 baza ham esa beraverasiz. 3 baza ham zakazkasi berilaveradi. Zakazkasi. Xohlasa kelishsa aka, mana shu o'zlari sinab ham ko'rishaveradi aka. Somon hamma narsa bor aka, bug'doy. Ha, o'zlari olaman deb kelsalari, somon, pog'al hamma narsasi bor chiqarib, yo'qmasa ketishaveradi ham. Aka biz unaqa chiqarib berdik, pul ber degan narsa yo'q. Ko'pchilikka aytaman kelishda oldin ham. Telefon qilsa aytaman aka, kelasiz, ko'rasiz, ma'qul kelsa ketaverasiz. Yo'qsa beriladi. Yo'qsa beriladi aka. Xo'p, bunimizni mana shu narxini aytmadik aka. Buni narxi aka 3 million so'm O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bilan qilib beryapmiz aka. Ichida, dastavkasi ichida. Dastavkasi bilan ichida. Buni motori qanaqa? Motori alyumin motor bo'ladi. 4 kilovat chiqadi chiqishi. Zo'r. Motori ham 25 kilolik motor aka. Yaxshi motor qo'ying. Biznes qilaman deydiganlar ham zo'rda. Shunaqa qilsa ham bo'ladi. Keyin hali katta moli borlar ham. Keyin baliq ko'li bor akalar olishyapti hozir. Keyin tovuq nimasi bor odamlar ham olishyapti. Hali jo'ja boqaydiganlar. Aha. Shunaqalarga ham qilib berdik. Faqat don chiqaradi-da bu. Faqat don chiqaradi. Buni ko'rsatib beramizmi bitta? Bitta ko'rsatib beray aka. Bo'ldi, bitta ko'rsatib beringchi. Aka bu vaqti yorvorar ekan bu. Ha. Olib kelib beradi. Sal mayroq chiqar ekan yormadan. Yorma setkasida ham mayin qo'radi-da bu. Tezlik оборот kuchli hisobiga. Zo'r aka. Hozir aka bunga nima moslab qo'yganmiz? Uni esdan chiqib qolib ketibdi. Mana bunday lattasi bor-da o'zini. Shundoq taqib qo'yasiz. Changimaydi aka. Sinovdan bemalol chiqarilaveradi. Bunisida aka bug'doyni bitta kepak qilib chiqarib beray. Bo'ldi, bitta chiqarib bering uni ham. Ya'ni. Kepak holatda chiqaryapti aka. Bu soatiga qancha dedi aka? Soatiga 100 kilo aka chiqarib beradi mana. Wow, vaqti mayin qilar ekan. Mayin qo'radi aka bu. Oho. Issiqqina. Ya'ni zo'r.
Bu mayin qo'radi aka. O'ta mayin qilib aka. Buni aka o'sha bunasini taqib qo'ysa, umuman chang chiqmaydi. O'zi chang ham chiqarmayapti. Ha. Zo'r. Menimcha aka ma'lumotlari berdiga. Xudo xolasa ma'lumotni yana qo'shimchasini telefon orqali ham olsa bo'ladi. Yo kommentariy yozsalaring, javob ham beraveradilar yoki telefon qilsalaring, atala qozonlar ham bor ekan. Yo'qda bizda atala qozon, keyin ko'mirgarik aka shunaqa narsalar ham bor. Hamma narsa bor. Hamma narsa bor aka. Pechka-mechkalar ham ko'rgandek bo'ldim. Ha, ekonom pechkalar bor. Ekonom pechkalar ham bor ekan. Xudo xolasa akalar tavsiya qilaman. Shu drabrikadan olinglar. Pullari o'zlari bilan ketadi. Pullarini mana shunday pechat urib, kafolatlab beriladi, xudo xolasa. Haligi bu masalan O'zbekistonda bir 100 xil drabrika bo'lsa, ichida menimcha bitta desam ham bo'laveradi. Chunki pechat bilan garantiya beradigan kamdan kamda. Katta fe'rmalarda bular bunaqa pechat. O'zim ham hayron bo'ldim, xursand bo'ldim. Chunki bu ham bitta endi fabrikada ishlab chiqarish uchun, xalqqa rozi qilish uchun baribir garantiya berish kerak. Hozir aka chiqarishiga qarab sotib olasiz aka, ko'pchilik narxiga qarab sotib olyapti. Chiqarishini o'ylagan ham yo'q. Faqat narxiga qarayapti. Bizda aka bunaqada, bizda raqobat faqat narxi bilan bo'ladi. Bizda narx bilan emas, Yevropa davlatlarida ko'p ko'rama davlatlarda sifatga qarab, sifatga qarab raqobat qiladi. Masalan, bu narsa seniki sifatsiz ekan deydi, men uni sifatlini olaman deydi. Bizda unaqa emas. Bu narsa 3000 ekan, uni akamizda 2000 ekan, men undan olaman. Undan olaman deydi. O'shaning uchun chiqarishiga, sifatga qarab olsa boshqa masala. To'g'ri. Akamizdan 1 millionga dollar kesib beradilar, men ishona olaman. 1 millionga dollar kessa bo'ladi-da, to'g'rimi? Shunaqa aka. Kichikroq qilib, bundayroq qilib, aloqadagi bir 300 ming, 400 ming eski motor qo'yib turib, mana dollarga 1 million desangiz ham bo'laveradi. Bo'laveradi aka. U endi sotganga arzimaydi. Sotganga arzimaydi aka. Undan yaxshi narsa sotsak, kamroq sotsak ham aka, yaxshi narsa sotsam men xursandman aka. Xursandsiz, xudo xolisa aka. Katta rahmat sizga. Akamizga bitta like bosib qo'y, akamiz aloqaga chiqishaveradi aka. Xursand bo'ldim kelib turib, chunki men obunachilarim uchun hamma sharoitlar, drabrika sifati, buni pichoqlari, xullas 3 xil hamma narsa xudo xolis zo'r ekan, olib turib oyoq odamlar yozib ketsa, men shu drabrika zo'r bo'ladi aka. Olaman, ishlatyapman. Iltimos akalar, ko'rayotgan bo'lsangiz yozib ketinglar. Qolgan insonlar uchun ham bir ishonarli bo'ladi. Oldim shuni 1 yildan 6 oydan ishlatyapman, zo'r edi yoki bunaqa bo'lyapti, aytib ketsa. Ochiq ketsa aka, ochig'ini aytsa biz javob beramiz. Aybi bo'lsa to'g'rilaymiz aka, kamchiligi bo'lsa aytsa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.